Men belgilangan joydaman. Atrof toza. Agari, seni ko'ryapman. Tekshirib ko'ramiz. Xo'di, mendek chiroyli qiz-ku. Lekin ro'bochasi yo'q ekan. Uyat emasmi, Armando? Ha. Gepardmi? Bu yerda nimalar bo'lyapti? Boshlama, Vladimir. Shaharning yarmini barbod qilishing shart emas. Shunchaki chamadonni qo'lga kirit. Tushundim, xo'jayin. Shunday deb umid qilaman. Gary, bu ortingda. Yaxshi, hamma narsa joyida. Tushundim, ma'lumda. Topshiriq bajarildi. Munosib yigitni topish juda mushkul. Armando, qayerga ketyapsan? Gary, muammo chiqib qoldi. Yugur. Nima? Kim bilan gaplashyapsiz? Buyurtma qilasiz. Balki ko'k choy icharsiz. Isming nima? Willis. Vladimir Willis.
qanday dahshat. Restoranimni nima qildingiz? Gari, men bilmayman, qayergadir g'oyib bo'ldi. Yangilar o'zingiz bilasiz-ku, ularga ishonib bo'lmaydi. Shuning uchun ham yolg'iz ishlashni yaxshi ko'raman. Voy dod, hamma yog'ni rasvo qildi. Axir bu josus mushuk. Ish oson kechdi. Topshiriq bajarildi. Ular kiprik qoqishga ham ulgurishmadi. Vladimirdan yaxshiroq josus bo'lmasa kerak. Bu nima? Robot yasayapsanmi? Yo'q, bu egzoskelet. Jismoniy qobiliyatingni kuchaytirish uchun maxsus temir sovut. Ha, bu nima degani? Temir sovut seni kuchliroq qiladi. Menga keragi yo'q. Men shundoq ham kuchliman. Eh, Vladimir, seni manmanliging boshingga yetadi. Bu qanday ishlaydi? Qo'y senki, eski kodni bilasan-ku. Tugmani 3 marta uzoqroq, 2 marta kamroq bosish. Shundaymi? Sanjangi bilan tema. Josus Willis, zudlik bilan yuqoriga, boshliqning xonasiga ko'tarling. Ha, bari tushunarli. Taqdirlamoqchi bo'lishsa kerak, medal berishsa kerak, balki o'rdin bilan siylashar. Aha. Josus Willis, hoziroq yuqori qavatga chiqing. Josus Willis, yuqoriga chiqing. Josus Willis, shu yerda kapitan. Xo'p bo'ladi, o'rtoq mayor. Sizni tushundim. Hoziroq hal qilamiz, albatta. Albatta, minnatdorman janob. Xo'sh. Mayor bizga ishni muvaffaqiyatli yakunlaganimiz uchun minnatdorchilik bildirdimi? Uddalashga ishonchim komil edi. Siz ko'chada qanday tezlikda harakat qilganimni ko'rganingizda edi. Departamentdan ikkita yuk mashinasi, 3 ta mototsikl va 4 ta mashina halokatga uchragan. 84 ta uy zarar ko'rgan. Jabrlanganlar 17 ta. Yana 15 ta tarvuz yorilgan. U yerga emas. 2 ta begemot tashakkurnoma yo'llashibdi. Biroq jiddiy zarar ko'rganlik to'g'risida arznomalar 100 dan ortiq. Xodimlarimizdan biri kasalxonada. Nimalar qilib qo'yganingni tushunyapsanmi? Ammo men o'g'irlarni tutdim. Chamadonni qo'lga kiritdim. Arzimas moddiy zarar haqida gapirishingiz to'g'rimikan? Ish bunday bo'lmaydi, Willis. Biz toza ishlashimiz shart, tushundingmi? Vladimir, sen ajoyib josussan, lekin sen o'zingni nazorat qila olmayapsan. Vaqtincha seni ishdan chetlatishga to'g'ri keladi. Sharqiy dengizdagi bazalarimizdan biriga qo'riqchi qilib yuborilasan. Tushunarlima? Nima? Men? Qo'riqchi? Sharqiy nima dedingiz? Bu intizom ko'rsatmasi. Bunga jiddiy qarashing kerak. Bazada juda muhim materiallar saqlanadi. Biroq men sizning eng zo'r josusingizman. Meni chetlashtira olmaysiz. Bu vaqtincha. Vaziyat o'nglangunga qadar u yer tinch va sokin. O'ylab ko'rishga yetarli vaqting bo'ladi. Ha, aytgancha u yerda ishlaydigan josus bilan ijobiy aloqa o'rnatishga harakat qil. U kompyuterlar bo'yicha bizning eng kuchli agentimiz. O'zing ko'rasan, u juda iqtidorli. Boshqa josus sizmi? Shoshmang. Bos, axir men yolg'iz ishlashga odatlanganman. Bas qil, Willis. Og'zingni yum. Yoki bazaga joraysan, yoki ko'chaga. Rasvoligini buncha tartibsiz bo'lmasa, sherigim cho'chqami deyman. Vladimir, men gestirman. Ha? Nima? Men cho'chqa emasman, kalamushman. Vektormas, gestirman. Xo'p, mayli. Tushotgan og'zingdan chiqar. Ma'zur tutasan. Men Gektorman. Sen bilan tanishganimdan xursandman. Ammo seni kechki 7 da kelasan deb o'ylagandim. Aha. Ertalab 7 da. Kechki 7 emas. Kechki emasligini ham mayli. Nima farqi bor? Bu yerga kelganingdan juda xursandman. Bu yer juda zerikarli. Ha, aytgancha, senga joy tayyorlab qo'yganman. Ko'rishni istaysanmi? Ana u. Kech bo'lmasa bitta tirik jonzot paydo bo'ldi.
Yaxshi, yaxshi. Meni joyimga ola qol. Yumshoqqina. Mana joyni ham hal qilib oldik. Kela qol, bir quchoqlashaylik. Balki ishdan kiyib olarsan. Kechirasan, afsusdaman. Bu yerda doim yolg'iz bo'lganligim uchun. Mana ko'rasan, sen bilan albatta chiqishib ketamiz. Ishonchim komil. Yo'q. Men bu yerga do'stlashgani kelganim yo'q. Ertaga yo'q bu yerdan ketaman. Hali ko'rasan. Rad etildi. Sevgilim, seni sariq rangli qora yo'l yo'nging baxtimizga to'sqinlik qila olmaydi. Bizning muhabbatimiz har qanday sabablardan kuchliroq. Eiffel minorasidan ham yuksakroq. Har qanday balandlikdan ham, daraxtdan ham. Regina, yo Margarita. To'rt bo'lak qishloq. Reginami yo Margaritami deyapman. Unda uch bo'lak ham bo'laveradi. Bu narsangda qancha mikrob borligini bilasanmi? Xavfli. Begonalar kirishi taqiqlanadi. Orada sening ko'zlaring kabi qop-qora tusga kiradi. Sen haqiqiy shoirsan. Tana tuzilishing san'at asarini o'zgasa, panjalaringda esa nazokat va qudrat mujassam. Sen o'zgachasan. O'chirsang-chi, mushuklarning bo'lmag'ur hikoyasi. Ko'zlaring vannaxona kafeli kabi yaltiraydi. Panjang xuddi mushuknikidek, oyoqlaring esa xuddi kartoshkadek. Bla bla bla. Bu juda ham ta'sirli. Sen hammasini barbod qilyapsan. Miya, meni sevimli aktrisam. U iqtidorsiz qo'rchoqdek. Miyami? Iqtidorsizmi? Bu bilan nima demoqchisan? Uni iqtidori osmondagi yulduzlar kabi charaqlab turibdi. Hay, bas qil uni tanqid qilishsa. Aks holda sen bilan do'stlasha olmay qolamiz. Men uni juda ham sevaman. Do'stlashamiz deysanmi? Sen bilan bilib qo'y, ashaddiy muxlis. Uch qismdan keyin Miya halok bo'ladi. O'z onasining ixtiyori bilan lift chaxtasiga tushib ketib o'ladi. Nima? Qanday qilib? Zinadan qoqilib tushadi. O, xudoyim, qanday dahshat! Sen hazillashyapsan-a? Yo'q, buni internetda o'qiganman. Internetdan? Aql bovar qilmaydi. Nega menga bunaqa munosabatda bo'lyapsan? Sen hissiz toshbag'ir mushuk ekansan, Vladimir. Sevimli serialimni bir urinishda yo'q qilding, sevimli aktrisamni ham.
Bu chiroq yana qachongacha yonib o'chib turadi? Men qayerdan bilaman? Bu yerda sen qo'riqchisan. Bu yerda begonalar aniqlandi. Hujumga tayyor tur. Qani tezroq, tez. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Faqat qurolimni topib olay. Meni kutib tur. Mana qurolim. Voyay. Oh. Ortimda tur. Va biror bir ahmoqlik qila ko'rma. Harakat qilaman, lekin aytib qo'y, jang qilish meni soham emas. Ha. Buni allaqachon bilib oldim. Bosh, biz yolg'iz emasmiz. Yaxshi, ko'raylikcha nima qila olar ekanmiz. Mana shu to'g'ri keladi. To'xta, bu qanday shovqin? Dronlar, tayyor tur. Nima qilyapsan? Otyapman. Ularga to'sqinlik qiling. Men sizlarni pana qilaman. Itaryapman, boss, itaryapman. Markaziy kasalxona. Ba'zi birovlar bazada qolib, ahmoqona serialni ko'rsa bo'larmidi? Ba'zi birovlar xalaq bermaganda albatta ko'rardi. Sen boshlamaganingda, men ularni qo'lga tushirgan bo'lardim. Yo, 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 yo. Bu sening aybing. Sen jamoa bo'lib ishlashni bilmaysan. O'zingga bir qara. Ishda ham, hayotda ham bir tiyinlik foydang yo'q.
Sen yo'xshaganlar bilan kim ham Radio Uzit nazoratingiz ostida Radio Uzitni o'g'irlab ketishdi. Shundaymi? Sizlar bazani va uning ichidagi har bir narsani himoya qilishingiz kerak edi. Radio Uzit o'ta noyob modda. Maxfiy, o'ta maxfiy. Sizga mas'uliyatli ishni ham yuklab bo'lmaydi. Bos, menda arzirli ashyoviy dalillar bor. O'g'rilar markaziy shifoxonadan kelganligi isbotlandi. Mana, ko'ring. Yaxshi. O'g'rilarni topish sizga topshiriq. Bu oxirgi imkoniyatingiz. Radio Uzitni qaytarib olib kelishingiz shart. Siz ikkingiz kasalxona ishchilarini so'roq qilib, barchasini aniqlashingiz kerak. Ikkimizmi? Qo'ysangizchi, boss, men bu ovsar bilan ishlay olmayman. Voy, men o'lib turganim yo'qshaymadi. Bunga qarasam ko'ynimayapti. E'tirozlar qabul qilinmaydi. U yerga bir jamoa bo'lib jo'naysiz. Hozirroq. Endi esa qorangizni o'chiring. Ko'zimga ko'rinmang. Xullas, gap bunday. Biz sen bilan shifokor yordamchilarimiz. Mana guvohnoma. Ketdik. Yaxshi, ajoyib. Men tayyorman. Ko'raylikchi bu yerda mening bakteriyalarga qarshi gelib bo'lishi kerak. Voy, hatto qurol ham bor ekan. Kalit bo'lishini kutmagandim. G'alati. Nahotki tish cho'tkam qolib ketgan bo'lsa. Voy, yana nimalarimni olmabman. Gektor, qara, Mia, sening sevimli aktrisang. U ana bu yerda. Shifoxona tomon yurib ketyapti. Nima? Xudoyim, hayratimni cheki yo'q. Lekin bu haliga hazil bo'lsa-chi? Agar hazil... Kechirasan. Men tibbiyot xodimi, sen esa bemorsan. Mia... Eshitdim. Yordam bering. Rafiqam hozir tug'ib qo'yadi. Unda to'lg'oqlar boshlandi. Janob Quyon, bu yana sizmisiz? Kutib turing, sizni tug'ruq bo'limi bilan bog'layman. Hammasi yaxshi bo'ldi. Bola tug'ildi. Salomat bo'ling, janob Quyon. Go'shangni qo'ymang, u yana tug'yapti. Hayratdaman. Bo'ldi. Hammasi joyida. Yana bitta tug'di. Janob, aloqada qoling. Shoshmang, yana bitta borga o'xshaydi. Men nima qilishim kerak? Iltimos, yo'nalishda qoling. Ha, salom azizim. Hozirgina kimni ko'rganimni taxmin qilib ko'r. Yulduzni. Yo'q, uni emas. U hayotda yanada go'zalroq ekan. Ha, xuddi o'zini. To'rtta ko'zim bilan qasam ichaman. Qulog'im, sizda qanday yordam kerak? Men yangi yordamchi xodimman. Rexmi? Siz Rexmisiz? Axir bu kuchuklar laqabi ku. Rex? Ha, Rex. Wow! Ikkinchi qavatga chiqasiz, keyin esa kiyinish xonasiga. U yerda ko'rsatmalar mavjud. Bo'la qoling, xayr. Jirkanchligini. Siz o'shasiz? Ha? Menmi? Yo'q, men o'y emasman.
Siz aniq o'shasiz, o'sha mushuk. Mana ismim Rex. Men kuchukman. Oy, ma'zur tuting. U kim o'zi? Xotiram pan berdi chog'i. Doktor, bu sir oramizda qolsin. Maylimi? Bu men uchun juda muhim. Bemorlar haqidagi ma'lumotlar sir saqlanadi. Buni hech kim bilmasligi kerak, ayniqsa onam. Biz juda ehtiyotkormiz. Juda soz. Yana menga kattaroq palata ham kerak. Bir yo'lini o'ylab topaman. Mia! Mia! Men seni sevaman-ku. Janob, ahvolingiz yaxshimi? Vladimir, men seni topsam, enayni uch qo'rg'ondan ko'rsataman. Vladimir, Vladimir, qayoqqa yo'qolding? Hozir nima ko'rayotganingizni aytasiz? Bu kapalak qurti. Juda yaxshi, juda yaxshi. Endichi? Sigir. Yaxshi, yaxshi. Bunisidachi? Bu kapalak. Ajoyib. Mushukni ko'rmadinglarmi? Yo'q, xonim. Nima? Nima? Nima shikoyatingiz bor? Nima shikoyatingiz bor? Tushunmadim. Tushunmadim. Bas qiling. Bas qiling. Bu kulgili emas. Rostanmi? Kiring. Kiring. Kiyinish xonasi qayerdaligini aytib yubora olmaysizmi? Keng eshik. Keng eshik. Hoy yigit, seni ilgari ko'rmagan ekanman. Yangi ishchimisan? Ha, bugun ishga chiqdim. Rex. Bu itlarning laqabi. Wolf. Ha, tanishganimdan xursandman, Rex. Men Kepman, bu esa Jim. Tanishganimdan xursandman. Ketishim kerak, bemorlarga qarashim kerak. Yaxshi qoling. Mabada mushukni ko'rmadingizmi? Yo'q. Hozirgina badbashara kuchukni ko'rdim. Shahrimiz biroz avval kutilmagan terroristik hujumga uchradi. Eddi Clark voqea joyida lavha tayyorladi. Eddi. Bugun tongi soat 5 da noma'lum jonivor oq karkidonga hujum qilgan. Sho'rlik karkidonni muzli o'qqa tutib muzlatib qo'yishgan. Ayni vaqtda uni og'ir ahvolda markaziy shifoxonaga olib ketishyapti. Shuni eslatib o'tishim lozimki, bu yer yuzida kamayib borayotgan karkidon turi. Sayyoramizda bor yo'g'i 5 dona oq karkidon qolgan. Endi esa so'zni federal agentlik boshlig'i kapitan Katorga beraman. Voqeani to'liq tafsilotini kuzatib boring. Bu dahshatli jinoyat avvaldan rejalashtirilgan. Ularning maqsadi aniq. Yer yuzida yo'qolib borayotgan jonzotlar turlarini butkul yo'q qilish. Bu ishni shunday qoldirib bo'lmaydi. Biz allaqachon terrorchini qidiruvga berganmiz va u albatta o'ziga munosib jazoni oladi. Eddi, sen efirdasan. Ha, 20 yil oldin sayyoradagi barcha mamontlar halok bo'lgan. Ular ham muzlab qolishgan. Bu ikki holat o'zaro bog'liq bo'lishi mumkinmi? Bittamizga bo'lgan hujum barchamiz xavf ostida ekanligimizni bildiradi. Tezroq. Tezroq, tezroq. Aks holda yuragi to'xtab qoladi. Bundan tez yura olmayman. U juda og'ir ekan. Tomas, otamni qutqaring. Ha.
Zudlik bilan 63-chi jonlantirish bo'limini tayyorlang. Oy, sen u yerda turma. Yordam ber. Bemor oq karkidon, jinsi erkak, kuchli sovqotish holatida. Butun tanasi muzlagan. Hoziroq operatsiya xonasiga yetkazmasak, halok bo'lishi tayin. Mahkamroq shuning. Ay, oshna, bunaqasi bo'lmagan. O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Hoziroq to'xtating. Hoy, to'xtating. Qo'rqmang, bu ishning ustasiman. Xo'sh, bemor qani? Shu yerda, doktor. Albatta, biroz chalg'ibman. Demak, jonlantirishga tayyorlaning. Xudoyim, qanday dahshat! Qanotlilar, bu sizmisiz? Nima, yangi kun boshlandimi? Ketinglar, uxlashga topgan joyini qarang. Ketamiz va yana qorong'ida albatta qaytamiz. Ha, yaxshi. Demak, sovqotishning og'ir darajasi bemor issiq havo haroratiga moslashgan. Keyin esa uni to'satdan muzlatishgan. Uni isitish kerak. Agar sovuq qon yuragiga yetib borsa, u nobud bo'ladi. Sovuq o'tib ketyapman. Qizil ko'zli. Janob, siz ularni ko'rdingizmi? Qo'lida muz otuvchi quroli bor edi. Janob, siz ularni ko'rdingizmi? Ko'rinishi qanaqa edi? Uni tinch qo'ying. Uni isitishimiz lozim. Uning terisi xuddi muz kabi. Yaxshi. Tuzata oldik shekilli. Pomidor sharbati sotib ol. O'zi bu pomidor sharbatini kim ichar ekan? Uni yo'qotyapmiz. Million kubik adrenalin tayyorlab, tez. Hozir. Hoy, indamay turma. Yordam ber. Defibrillator, hoziroq. Tayyorlaning. Boshlaymiz. 3 2 1 Ishga tushiring. 3 2 1 Ishlating. Axir men nima degandim? Ko'kini ko'kiga. Unday emas. Ko'ki qizilga. Ko'rdingmi? Hammasi joyida. Endi esa yashilini ko'kka ulaymiz. Mos tushmayapti. Bo'la qolsang-chi. Bo'la qolsang-chi. Tayyor. Uni yo'qotyapmiz. Xo'sh, vahimaga berilmang. Step away. Yo'ldan qoching. Come to daddy, my little fishies. Kela qoling o'zimga baliqchalarim. 3 2 1 Clear. Va oxirgisi. Ishladi. O'zing qara. Jim. Yaxshi. Faqat chalg'imaymiz. Organlari qay ahvolda? Tana haroratichi? 22.7. Yo'q, 23.8. Voy, endi 25 daraja. Harorati ko'tarilyapti. Ortimdan kelyapti. Sovuqlik iblisi. Hammasi yaxshi bo'ladi, janob. Siz xavfsiz joydasiz. Qizim,
Qizalog'im qayerda? Mana u. Otajon! Otajon! Siz meni otamdan asrab qoldingiz. Siz meni haqiqiy qahramonimsiz. Axir, bu mening burchim, qizaloq. Yo'q, yo'q. Faqat qahva emas. Yana boshlandi. Zo'r ishlar ekansan. Shunchaki qizchani xafa qilgim kelmadi. U hali go'dak. Bu yerda yangimisan deyman. Avval seni ko'rmagan ekanman. Ha, ilk navbatchiligim. U holda o'zimni tanishtiray. Ismim Xloya. Tanishganimdan xursandman, Xloya. Shifoxonani ko'rsatishni istaysanmi? Kep. Hay Rex. Jim yana qahva ichib qo'ydimi? Hozir yonib ketamiz. Qochdik. Qochdik. Uni chalg'itib tur. To'xtatish yo'lini izlab topamiz. Ulakimar. Xo'sh. Ana endi qahramon kim ekan? Sen meni qutqarding. Sen esa karkidonni. O'ylashimcha, endi do'stlarmiz. Buni yo'lakdan topdim. Shundaymi? Xo'sh, men nima qilishim kerak? Hoy, tirikmisiz? Hoy, ko'zingizni oching. Hoy, alo, uyg'oning deyapman sizga. Voy. Ah, xonim, nega meni xonamga kirdingiz? Janob, siz kasalxonadasiz. Ha, shifoxona, hujum. Radio eshit, Vladimir Azarxon meni olgan edi. Men agentlik bo'yicha josusmi? Men josus, chip-chip-chip-chip, 07-man. Maxfiy agentman. Chip-chip-chip-chip. Men maxfiy agent. Josus dedingizmi? Tasodifni qarang, men ham josusman. Men ham josusman. Ha, tushunarli. Uchalangiz ham josussizlar. Ko'rinib turibdi. So'nggi marta ogohlantiraman, tovuq. Yana bir marta qochishga urinsang, hojatxonaga qamab ustingga qulflab qo'yaman. Bu gap do'stlaringga ham tegishli. Mamada, siz bitta mushuk ko'rmadingizmi? Ismi Rex. Tasodifan. Ana u. Ammo u ko'proq echkiga o'xshayapti. Men bu yerdan ketishim kerak, to'g'ri. Men bu yerdan ketishim kerak. Qulflangan ekan. Qani gapirishi? Bu yerdan qanday qilib qochishga erishding? Qurolim yordamida. Senga ham kerakmi? Meni maxfiy qurolim. Ha, ishlatib ko'r. Mana. U haqida eshitganman. Bizning eng so'nggi ixtirolarimizdan. Soch quritgich ko'rinishdagi raketa quroli. Xo'p, yaxshi. Ketdik, chetga o'ting. Portlashdan ehtiyot bo'ling. Ha.
Men bu yerdan çıkışım kerek. Men bu yerdan çıkışım kerek. Ketishni istaysanmi? Sen ketishni xohlaysanmi? Ha? O holda maxfiy so'zni ayt. Bo'la qol. Maxfiy so'zmi? Qanday so'z? Ha, agentlikning maxfiy paroli. Hech qanday parol yo'q. Yo'q, yo'q. Adashyapsan. Bor, bor, bor. Parolni ayt. Bo'l. Bo'la qol. Parol. Tabriklayman, sen to'g'ri topding. Ha, parol bu, parol edi. Esingiz deyip koygan mısınız? Sizlerden sorayım ben. Bu yerden kandı koçuk isem oladı. Yakşı, onu kötarışımda yordan biriler. Rahmat do'stlar, sizlarni ham qutqaraman. Xo'sh, shifoxona bo'ylab sayr uchun rahmat. Arzimaydi. Sen bilan vaqt o'tkazish menga yoqyapti. Aytgancha, buni qara. Navbatchilik nihoyasiga yetdi. Kechki tayyorlik rejam ham yo'q. Shunday ekan, kimdir meni kechki ovqatga taklif qilsa, yo'q demagan bo'lardim. Vladimir! Vladimir! Tuningiz yaxshi o'tsin, janob. Yo'q, xonim. Doktor? Voy, nima qilyapsan? Senga ham haligi xayrli kech. Nima qilyapsan bu yerda? Menmi? Balki sen aybdorsan. Sen meni uxlatib qo'yib, topshiriqni o'zing bajarmoqchi bo'lding. Bazada qolganing ma'qul edi. Bu ish senga umuman to'g'ri kelmaydi. Nima? Ammo biz sheriklarmiz. Sherik? Sherik deysanmi? Menga sherik kerak emas. Hech qachon sherigim bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Qachon buni anglab yetasan? Sen bir qadoq toshsan. Shunaqami? Qadoq tosh degin, ajoyib. Unda ketganim bo'lsin. Bazaga qaytib pishloqli pizza yegancha miyaning seriallarini tomosha qilaman. Bildingmi? Voy miya! Juda soz. Bora qol, oq yo'l. Nima? Bu karkidonning palatasimi? Xo'sh, karkidonning qayerga ketdi unda? Ko'rinmas karkidonmidi? To'shak muzdek va nam. U ketganiga ko'p vaqt bo'lmagan. O'zi yura olmas edi. Demak, uni o'g'irlab ketishdi. Ha, bizda lyuks palatalar ham bor. O'zingiz bir ko'ring, marhamat. Qani kiring. Mana bizning eng katta palatamiz. Ekran qirolichasiga to'g'ri kelarmikan? Mana buni palata desa bo'ladi. Juda ajoyib, mo'jizaviy makon. Bo'sha, xuddi o'sa. Bu jarrohlik amaliyot haqida yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi? Shoxchalarni olib tashlash, keyinchalik boshqa arlar bilan muloqot qila olmaslikka sabab bo'lishi mumkin. Qaror qabul qilib bo'ldim. Shoxchalarga tupurdim. Ideal bo'lishni istayman. Yaxshi. Operatsiya ertaga tongi soat 9 ga belgilangan. Juda soz. Ayni muddo. U holda ertaga ko'rishguncha ekran qirolichasi. Meni bunday atashingizdan zavqlanib ketyapman. Ekran qirolichasiman. Buni bilaman. Bo'laqol, surilsang-chi! Bo'laqol, bo'laqol, bir marta suratga tushvalay! Rosti hayratdaman. Bizning josus siz bo'lasiz deb taxmin qilmagan edim. Nimayam derdim. Hayot kutilmagan sovg'alarga to'la. Vazifangiz yadro qurolni qo'lga kiritish ekanligini bilasizmi? Bu sizga dugonalaringiz bilan qahvaxonaga borish emas. Nima qilishni juda yaxshi bilaman. Ajoyib. Demak, bu topshiriq sizga yuklatildi. Tayyorlaning. 10 daqiqadan keyin qabulxona oldida. Sizni tushundim. Soatimizni sozlaymiz. Voy! Aynan kimga ishlashingni ayt. Radiozit haqida nimalar bilasan? U senga nimaga kerak? Men radio nima? Men bilmayman. Kim sizlar o'zi? Men sizni muxlisizman. Bu hazil edi, shundaymi? Sizlarni bu yerga olib yubordimmi? Asalardan qirolichasimi? Bu uning ishimi hali? Uning ishi? Nima haqida gapiryapsan o'zi? Rosti hayratdaman. Bizning josus siz bo'lasiz deb taxmin qilmagan edim. Bu nima bo'ldi? Vazifangiz yadro qurolni qo'lga kiritish ekanligini bilasizmi? Bu sizning... Bu yangi rolim. Men repetitsiya qilayotgandim. Yangi rolingiz?
Josuslikmidi? Shunday. Hozirda aktyorlar saralanmoqda. Rejissyor meni juda qadrlaydi. Ammo shohchalarimni biroz uzunroq deb hisoblayapti. Agar shohchalarimni qisqartirsam, bu rol meniki bo'ladi. Tushunarli, qoyil. Adashganga o'xshaymiz. Hozir biz ketamiz. Siz esa bizni ko'rganingizni unutasiz. Tushunarlimi? Gektor, yura qol. Ha, ha! Hayotimdagi eng baxtli kunim. Xo'sh, siz ikkingiz maxfiy josusmisizlar? Haqiqiy super agentlar. Balki shu rolimda menga yordamingiz tegar. Albatta. Josusning birinchi qoidasi: josus hech qachon o'zini josusman demaydi. Rostami? Bu dahshat-ku. Menga barchasini aytib bering, bo'la qoling. O, bir daqiqa. Yo'q, bunga vaqtim yo'q. To'xtang. Yoki men bilan jamoa bo'lib ishlaysiz, yoki men hammaga sizni josus ekanligingizni aytaman. Tanish muxbirlarim son-sanoqsiz, tanlash imkoniyatingiz o'zingizda. Qani bo'la qoling. Javob bering. Unday qila olmaysan. Adashasan. E'tiboring uchun men asalarlar malikasiman. Nimani istasam shuni qilaman. Sen esa yoqimtoy kalamushcha. Menga yordam berasan, shundaymi? Ha, yoqimtoy kalamushcha. Gapira qol endi. Menga yordam berasan. Albatta, albatta. Irodasizlar pasha. Qoyil, biram shirinsanki, mana bu yovuz mushukka sira o'xshamaysan. Bo'la qol, sen ham jim turma. Xo'sh, jilmay, nimadan boshlaymiz? Topshiriq nimadan iborat? Xo'sh, qani gapiringlar. Bo'la qol endi, yoqimtoy kalamush. Topshiriq. Demak, karkidon g'oyib bo'lgan. Uni topish kerak. U bizning dalilimiz. Bosh shifokor bu palataga kirishimga ruxsat bergan ekan, u karkidonni qayerdaligini aniq biladi. Shifokor emasmi? Shoshmang. Sen chindan ham shoxchalaringni qisqartirmoqchimisan? Bu yaxshi emas. Seni shoxchalaring juda chiroyli edi. Bu gaplarim rost. Buncha yoqimtoy bo'lmasang, yoqimtoy kalam. Ma'zur tutasiz, kimdir kelyapti, tezroq. Bos allaqachon o'sha yerda bizni kutyapti. Bos menga shunday degandi. Men biroz hayajonlanyapman. Bu faqat atrofdagilar e'tiborini tortadi. Xavotir olma, biz butkul sezdirmasdan uchib ketamiz. Juda-juda g'alati ko'rshapalaklar, ularni kuzatishimiz kerak. Qo'yi qavatlarga kirish uchun ruxsatnomang bormi o'zi? O'zimiznikini unutib qoldiribmiz. Ular manfiy 3-chi qavatga tushyapti. Gektor, zinadan tushib ularni kutib ol. Biz esa shu yerda qolamiz. Qara, ular yana ko'tarilyapti. Gektor, lift bo'sh. Ular qayerdadir g'oyib bo'lib ketishdi. Boshqa chiqish joyi ham bor ekanmi? Voy, menga yoqadigan qismi. Gektor, baxmalday silliq yana. Gektor, qo'ysang-chi. Kechiras, ma'zur tuting. Demak, men tizimni tekshirib saqlanib qolgan ma'lumotlarni chiqaraman va biz ular qayerga g'oyib bo'lganligini bilamiz. Nima qilayotganingni taxminan bo'lsa-da bilasanmi? Buni qarang, manfiy 2-chi va 3-chi qavatlar orasida oraliq qavat bor ekan. Tintuv o'tkazishga jo'naymiz. U yerda nimani aniqlaymiz? Xavfli emasmi? Menga ham qurol kerak bo'larmikan? Jim. Jim. Teshik saqla. Bu g'alati. Menga xuddi eshik ochilgandek tuyuldi. Ha, men ham. Yigitlar. Yigitlar, siz kulyapsizmi? O'g'irlik shunchalik qiyinmi? Albatta. Qoch, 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 ortimdan yur. Men seni o'qdan pana qilaman. Bo'yim senikidan balandroq. Hay, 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 hay. To'xtang, shoshmang.
Mamontlar oroli. Mamontlar oroli? Bu nimasi? Barcha suratlarda bosh shifokor, u aynan sovuqlik iblisi. Kep? X1 tajribasi birinchi kun. Hey, bu yerda X1 hujjatlari bor ekan. Chang bosib ketibdi. Iqlim o'zgarishlarini boshqarish. Quti, men uni ocha olmayapman. Qanday quti? Bu quti emas, bu yozuv kasetasi. Tushunmadim, yana bir qaytar. Qani? Video kaseta. Biroq tasvirlarni ko'rib bo'lmayapti. Yo. U bunday ishlamaydi. Ko'rish uchun video magnitofon kerak. Shunaqa degin. Senda shunaqasidan bormi? Yo'q, ular eskirgan. Balki unaqasini muzeydan topish. Eshting? Qoyil, juda hayratdaman. Yuqori texnologiyali josuslar qurilmasi. Bu yaqqa keling. Radiozet, biz radiozetni topdik. Barcha shu yerda. Ey xudoyim, qanday chiroyli rang. Qoyil, o'sha kiyim. Liboslar? Liboslar? O'sha kiyim. Karkidon. Tez. Uni qutqarishimiz kerak. Demak, uchgacha sanayman. 1, 2, 3. Qimirlamang! Hech kim joydan jilmasin. Siz ikkovingiz qo'lga olindingiz. Sovuqlik iblisi, u yana karkidonga hujum qilmoqchi. Hay, muzlatkich. Yaxshisi o'zingga mos raqib bilan kurash. Kichkintoyga bir qarang. Bu bonnetda 140 faytonlisi axir. Voy. Seningcha hozir mototsikllar haqida gaplashish uchun qulay vaqtmi? Aha, qoyilmaqob. Biroq nega o'rindiqda agentlik logotipi yopishtirilgan? Xo'sh, bu arava qanday vazifani bajaradi? Turiga qarab bilamiz. Bu yog'i endi noma'lum. Oho, ajoyib-ku. Qanday yoqilar ekan? Eski kod. Tugmani 3 marta uzoq va 2 marta qisqa bosish. Ha, ish berdi. Mana buni mashina desa bo'ladi. Olg'a, Vladimir, uni yanchib tashla. Ana shunday, o'z kasbimni sevaman.
Nasibangni ol. Hey, orqaga qayt. Sen bilan hali ishimiz tugamadi. Singlim menga ishonmasligi aniq. Shu yerda o'tir, shunisi xavfsizroq. Ah, u qayerga yo'qoldi ekan? Uni qo'ldan chiqardik. Yaxshimisan ish qilib? Jarohatlaringni bog'lashimiz kerak axir. Mana endi doktor nima uchun radiozitni o'g'irlaganini sababini aniq bilamiz. U o'zining muzli sovuti uchun doim barqaror va kuchli quvvat manbayiga ega bo'lish kerak. Radiozit esa ayni kerakli modda. Demak, bosh shifokor sovuqlik iblisimi hali? Ha. Endi qo'limizda ashyoviy dalil bor. Mana olishuv paytida uning yungidan uzib olishga muvaffaq bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. DNK analizi o'tkazish uchun menga chamadonim kerak. Boshqa tirma yechimiga juda yaqin qoldik. Bu dahshat. Xo'sh, boshlaymiz. Ko'raylikchi, bizda nima bor ekan? Noma'lum josus, bazani to'ldiring. Hey, Vladimir, bu yerga qara. Noma'lum josus, bazani to'ldirish. Nima, sen ustimizdan kulyapsanmi? Bu temir tersaging hech vaqoga yaramaydi. Kompyuterning hatto ayiqni ham taniy olmadi. Hey, ayiqlarni ham quyi turkumlari mavjud. Balki bu juda noyob turlaridan biridir. Bu muhim emas. Buzuq mashinangdan esa foyda yo'q. Nima qilib bo'lsa-da mana bu video kassetani ko'rishimiz kerak. Ay! Qimirlama, jimgina o'tir. Shoxchalaringni qisqartirma. Menimcha ular shundoq ham betakror. Senga aytgandim, shoxchalarim bor ekan, rolni qo'lga kirita olmayman deb. Ammo rol aktyorlik mahoratiga qarab beriladi. Shundaymi? Ha. Biroq unda iqtidor yo'q. Ay! Operatsiya haqida unutibman-ku. Xayrli tong. Operatsiyaga boradigan vaqtingiz bo'ldi. Rex? Ha. Bu yerda nima qilyapsan? Rex? Ha. Nima sizlar uchrashib yuribsizlarmi? Kechirasiz. Umuman olganda, bu mening ishim emas. Uchrashib yurish nima deganingiz? Aynan nima demoqchisiz o'zi? Ha, yo'q. Nima siz hazillashyapsizmi? Axir, u meni didimga umuman mos kelmaydi. Lekin Rex, sen bu yerda nima qilyapsan? Aslida u meni amakivachcham. Ha, bu o'sha meni eng zo'r qarindoshim. Amakivachangiz mushuklar laqabini olgan mushukmi? Ha. Miya, operatsiya vaqti bo'ldi. Albatta shunday. Albatta. Ha, boraman. Yana bir bora o'ylab ko'rmoqchimisiz? Uni bekor qilish mumkin. Gapim rost. Qayta o'ylab ko'rish.
Yo'q, yo'q, yo'q. Bunga hojat yo'q. Men tayyorman. Axir bu orzuyimdagi rol-ku. U har qanday qurbonliklarga arziydi, chin so'zim. Meni olib boring, iltimos. Yaxshi, Reks, biz bilan yur. Amaki va changi dalda bo'lib turasan. Ha, mayli. Mana ketyapman. Doktor, panjangizni jarohatlab oldingizmi? Ha, bular hech narsa emas. Ruchkani olmoqchi edim, to'satdan yengilgina kesib yubordi. Ha, albatta. Men bilan aynan qanday ish qilmoqchisiz o'zi? To'xtatishimizni istaysizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Shunchaki ishonchim komil, ha. Ma'zur tuting, tashqariga chiqib kelaman. Hojatxonaga borishim kerak. Yaxshi qoling. Xo'sh, Mittivoy, tahlil javoblari nima deyapti? Doktor panjasini bog'lab olibdi. Uning qatnashganligini taxmin qilsak bo'ladimi? 85% tayyor. Jarayon juda sekin kechmoqda. Sababini bilmayapman. Miya yaxshimi? Senga yaxshi yangiligim bor. Operatsiyani bekor qilishlari ham mumkin. Shundami? Qayerdan bilasan? Buni qo'y. Natijalarni kutib o'tirishga vaqtimiz yo'q. Mana bu kasseta uchun magnitofon topish kerak. Menda bitta fikr bor. Kechirasiz, doktor. Ancha vaqt oladigan ko'rinadi. Qadrli qirolicham, qattiq afsusdaman. Operatsiyani boshqa kunga ko'chirishimizga to'g'ri keladimi deb qo'rqaman. Palataga qaytib dam olishingiz mumkin. Vay. Xush kelibsiz. Qadrli va badavlat mehmonlarga qanday yordamim tegar ekan? Bizgami? Video magnitofon kerak bo'ladi. Balki eng qadimiy choynak yoki ming sulolasi guldoni kerakdir. Yuan tirnoq qaychilariga nima deysiz? Puldor mijozlar uchun ayni muddao. Shoshma, balki guldonni o'ylab ko'rarmiz. Yo'q, rahmat. Bizga faqat magnitofon kerak. Bunaqasi sizda yo'q ekan. Biz keta qolaylik. Yo'q, yo'q, yo'q. Hurmatli boyvachcha xaridorlar. Xuddi qizil chiroqda turishga sabri yetmayotgan haydovchilardeksiz. Bizda siz qidirayotgan narsa bor. Wow! Qoyil! Qoyil! Bu eng zo'r funksiyali hikam magnitofoni-ku! Uni olamiz. Biroq avval mana bu kassetani qo'yib tekshirib ko'rmoqchimiz. Albatta! Xaridorning gapi biz uchun qonun, albatta. Lekin ketgan elektr uchun narxni 500 yuanga ko'tarishimizga to'g'ri keladi. Yaxshi, kelishdik. Ammo siz shunchaki bo'sh chiqib keta olmaysiz. Ammo 1998-yildan beri mashhur bo'lgan muqaddas tamog'ichi siz ketmaysiz, albatta. Ko'rsating, ko'rsating. Tamog'ichi jonu dilim. Voy, nima, yozyaptimi? Boshlasam bo'ladimi? Hay, sanaga bir qara. 20 yil oldin. Hammaga salom. Mening ismim Baltazar Polikov. Bu mening video kundaligim. Hozir men Mamont orolidaman. Sharqiy dengiz sohilidagi eng yirik orolda. Bu yerda mamontlarning so'nggi vakillari aniqlangan. O'zingizga ma'lumki, global isish sababli sayyoramizda harorat yiliga 1 darajaga ko'tarilmoqda. Oqibatlar esa ayanchli. Birinchidan, iqlimni boshqarib turadigan tuman yoyilib ketadi va mamontlar birma-ketin halok bo'la boshlaydi.
Bu yerga ekspert tajribasi yordamida ularni saqlab qolish uchun keldim. Bu biz yashayotgan dunyoni o'zgartirishga qodir tengi yo'q loyiha. Hamkasbim Malikning ko'magi bilan radiuzitda ishlaydigan g'aroyib mashinani ixtiro qildim. Salomlar. O, tahlil deyarli tayyor. Gektor, javob ber. Bo'la qolsang-chi, go'shakni ko'tar endi. Bo'la qol. Endi esa ijozatingiz bilan test natijalarini ko'rsatsam. Ma'zur tuting, muhim qo'ng'iroq. Qizil chapsanmi? Yosh bolaga o'xshaysan. Notanish raqam. Gektor? Voy, Mia, Mia, bu Mia, Mia, Mia. Voy, bu taniqli, voy, bu taniqli aktrisa Mia. Ha, Gektor, sizni DNK tahlilingiz deyarli tayyor bo'ldi. Nima? U yerda nima deb yozilgan? Shoshma, men deyarli tayyor dedim. Deyarli. Shu yetmay turgani, quvvat tugadi. Sizlarda 12-chi avlod telefoni uchun quvvatlagich bormi? Afsuski, davlatman janob, qurilmangiz juda zamonaviy, o'ta. Biroq bizda tugmali telefon uchun maxsus adapterlar bor. Shoqa solmang, videoni oxirigacha ko'raylik. Xo'sh, do'stim Malik jarayonni boshlashga tayyorgarlik ko'ryapti. Bizning maqsadimiz atmosferani sovutish uchun orolda mikroiqlim yaratish. Loyiha omadli yakunlanib, mamontlar hayoti ham saqlab qolinadi deb umid qilaman. Hozircha mashina faqat sovuq havo chiqaryapti. Radiuzit juda beqaror element. Biroq 2 yildan so'ng biz iqlimni tamoman o'z nazoratimiz ostiga olishimiz mumkin. Hattoki muzliklar erishining ham oldini olish, tornadolarni to'xtatish va sayyoramizni atmosfera ifloslanishidan ham himoya qilishimiz mumkin. Yaxshi, Malik, boshladik. Berdi. Na qadar ajoyib. Nima? Nimalar bo'lyapti? Klim atmosfera u kuchayib ketyapti. Yo'q, tizimni o'chirish kerak. Orqaga sovuq havo oqimi kelyapti. Janubiy mamont. Mamont? Mamont? Nahotki? Nima? Ammo doktor ayiq-ku. Qanday ahmoqlik. Mamontlar halok bo'lgan. Salom. Siz Gektorga qo'ng'iroq qildingiz. Agar javob bermasam, bilingki, men yoqimli va yoqimtoylik seriallarini tomosha qilayotgan bo'laman. Xabar qoldiring yoki men sizga 25 daqiqadan so'ng qo'ng'iroq qilaman. To'xta. Endi hammasi ravshan. Demak, doktor 20 yil oldin mamontlar halokatiga sababchi bo'lgan. Endi esa radiouzit yordamida karkidonlarni yo'q qilmoqchi. Tushunyapsanmi? Shuni. Bu amaki tomi ketib qolibdi. Uni to'xtatish kerak. Ha, uni va uning ham tovoqlarini. To'g'ri, zudlik bilan kapitanga xabar berish kerak. Ho, filni eslasang, o'zi paydo bo'ladi. Ha, yaxshi. Men uni taniyman. Hamma uni xaloq bo'lgan deb o'ylagan. Mana barcha mamontlarni o'ldirgan bo'lib chiqdi. O'zining jirkanch rejasidan endi karkidonlarni yo'q qilish uchun foydalanmoqchi. Uni to'xtatish kerak. Vladimir Gektor, yaxshi ishladingiz. Darajangizni ko'tarishga buyruq beraman. Demak, vaziyat jiddiy. La'nati sovuqlik iblisi va uning barcha sheriklarini panjara ortiga tiqish uchun shifoxonaga hujum qilishga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Albatta, biroq biz bazaga hali hujum qilgan 3-chi jinoyatchini aniqlamadik. Uning kim ekanligini taxmin ham qila olmayman. Hech qanday yarim-yarim yo'q, Willis. Barchasini hibsga oling, qolganini keyin hal qilamiz. Binoni bugunoq egallang, u yerga barcha bo'sh agentlarni yo'q qo'yma.
Lahma, avsar, ahmoq. Shunchalik ham ahmoq bo'lamanmi? Kechirasan, o'zingni nima deb atading? Sal eshitmay qoldim men, a? Eh, endi nima qilamiz? Nahotki, mening fikrim seni qiziqtirayotgan bo'lsa. Ha, vaziyat o'zgardi. Ha, o'zgardi. Ammo hali ham ba'zi narsalarga tushunmayapman. Nima uchun ko'rshapalaklar Karkidonni podvolga olib tushishdi? Sovuqlik iblisi uni o'ldirmoqchi ekanligini ular bilganmikan? Doktorning xizmatchilariga radiozid nega kerak bo'lib qoldi ekan? Kep o'g'irlik vaqtida doktorning yonida bo'lganligini ham bilamiz. Uchinchisi kim bo'lishi mumkin? Bu yerdan qutulib chiqqanimizda buni shaxsan o'zing ayiqdan so'rab olishing mumkin. Ha, shu ham o'yinmi? Yana eng oson bosqichda. Hozir o'yin haqida gapirma, iltimos. Diqqatingni qoch rejasiga qarat. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Vladimir Willis. Kutilmagan sovg'ani qarang. Nima, sizlar tanishmisizlar? Uni bu yerga men qamaganman. Yo'q, juda omadli kun bo'ldi o'zi ham. Willis, bechora mushukcha. Hozir sendan kuchuklar bo'tqasini tayyorlayman. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Senga nima kerak? Sen o'yin o'ynayotgan eding. O'sha bosqichdan o'tishni istaysanmi? O'zim yordam beraman. Ha? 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 Mana shunday. Yo, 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 yo. Shunday, shunday. Yo'q, yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Yo'q. Ha, ha, ha. Ha, yashavar. Yashavar. Barakalla, Rex. Qoyil maqom o'yin bo'ldi. Sen eng zo'r o'yinchisan. Endi esa yo'qoling. Yo'qoling. Ammo qandoq qilib? Men o'yinni yakunlamaguncha bu yerdan chiqmaslikka qaror qilgandim. Endi esa o'yin tugadi. Mana, orqamda qamoqxona xaritasi tushirilgan surat bor. Qarab turing, 2 soniyada uddalaymiz. Ana gepard unchalik yomon yigitga o'xshamadi, a? Gektor, bizlarni turmadan osongina olib chiqdi. Basharangga tushirmagani ham yaxshi ekanligidan dalolat. Ha, albatta, hoziroq maxfiy qavatga ko'tarilamiz. Doktorni topish kerak. Fikrimga qo'shilaver. Bu hamma vaqtlar orasidagi eng yaxshi serial. Juda hayratdaman. Sen bu senmi deng? Jamoadagi 3-chi o'g'ri sensan. Ha. Va yana sobiq agent, jangovar san'atda ekspert. Sizlar meni hibsga olgani keldingizmi? O'zingizga qattiq ishonar ekansiz. Sizningcha men kimligingizni bilmas edim-da. Nima deding, Rex? Juda kulgili. Juda kulgili. Sen eng boshidan kimligimni bilarmiding? Xuddi shunday. Lekin sen ahmoqlarcha o'g'ri biz ekanimizni taxmin ham qilmading. Radiodiz sizga nimaga kerak? Shoshma. Sen sovuqli iblisning yordamchisimisan? Javob olishni istasangiz, ortimdan yuring. Kela qolinglar. Yaxshi. Ko'ryapsizlarmi? Biz jinoyatchilar emasmiz. Ba'ziga hujum qilganimizdan faxrlanmaymiz, ammo bizga barqaror quvvat manbai kerak edi. Boshqa choramiz yo'q edi. Sayyoramiz kelajagi xavf ostida edi. Tushunyapsizlarmi? Voy, meni qahramon. Kichkintoy, hey, yaxshimisan? Kelavering, kelavering, qo'rqmang. Xush kelibsiz. Bizning maqsadimiz barcha hayvon turlari saqlanib qolishi uchun global isishni bartaraf etish edi. Nihoyat bu yerda dunyo iqlimini o'zimiz istagancha nazorat qilsak bo'ladi. Bu ish bilan 20 yildan beri shug'ullanib kelasizmi? Ha. Mamontlar orolidagi baxtsiz hodisa sodir bo'lganidan beri o'zimni aybdor his qilmagan bir kunim ham bo'lmagan. Ko'pchilik halok bo'ldi. Butun boshli bir hayvon turi qirilib ketdi.
Men tamomila shu yerga berkindim va iqlimni nazorat qilish uchun 20 yil davomida radiozitni qanday ishlash xususida izlandim. Tushunyapsizmi? Lekin mamontlar butunlay qirilib ketmagan. Kapitan Kater, mamont Karkidonga hujum qilgan ham u, sizga to'nkagan ham. U mamontmi? U Karkidonga hujum qildimi? Nahotki qasos olish uchun bo'lsa. Hoziroq bu yerdan ketishimiz kerak. Agentlikning barcha xodimlari sizni qo'lga olish uchun bu yerga keladi. O'zimga nima bo'lishi muhim emas, biroq hammangiz bemorlarimni himoya qilishga va'da berishingizni istardim. Va'da beraman. Tayyormisiz, yigitlar? Qani olg'a, tezroq, tezroq! Agentlik juda katta xatoga yo'l qo'ymoqda. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Karkidonlarni ular emas, kapitan Kater yo'q qilishga uringan. Bularni u o'ylab topgan, sovuqli iblis ham uning o'zi. Kapitan Katermi? Nega endi sizning bir og'iz gapingizga ishonishim kerak? Ahmoqlik qilma, Vladimir. Safimizga qayt va o'z burchingni bajar. Bizga ayiq kerak. Men do'stlarim yonida qolishni tanlayman. Yaxshi. Boshqa ilojim yo'q. Ularni hibsga oling. Yomon emas, Vladimir, yomon emas. Biroq meni yengishingga ancha bor. Juda ko'p kino ko'rasanmi deyman. Mike, real dunyoga xush kelibsan. Oh, bunday jang qilishni qayerda o'rganding? Men Shaolin ibodatxonasida o'rganganman. Oh! Biz yengilmaymiz, Vladimir. Shunda qo'yib yuboradi deb o'ylaysanmi? Menga qo'l ko'targaningdan keyin endi buning aslo iloji yo'q. Tuting ularni. Kechiring, doktor. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qildik. Bilaman, sizdan minnatdorman. Oxirigacha kurashamiz. Jossizlar hujumga! Jossizlar hujumga! Gektor. Rahmat. Hojati yo'q. Men kelyapman. Vladimir! Doktor! Ushla! Ehtiyot
Ularda ayb yo'q. Senga men kerakman. Meni ol. Mening oilam ham aybsiz edi, doktor. Qari mamontlar juda ishonuvchi bo'lishadi. Ular seni o'zlarining najotkorlari deb bilishgan. Ular sening muvaffaqiyat haqidagi cho'pchaklaringga ishongan. Faqat mening otam ishona olmagan. Ro'yobga chiqishi mushkul ish bo'lgan. Otam yanglishgan bo'lishini juda ham istardim. Alamli tuyg'u ekanligini bilasanmi? Butun millating yer yuzidan qirilib ketganini ko'rish. Bu chidab bo'lmaydigan og'riq. Dahshatli, o'ta dahshatli og'riq. Bu baxtsiz tasodif edi. O'tgan yillar davomida o'zimdan nafratlanib yashadim. Har tun qo'rqinchli tushlar ko'rar edim. Juda qattiq afsusdaman. Afsuslanishing meni zarracha qiziqtirmaydi. Xuddi o'sha og'riqni sen ham his qilishingni istayman. Hoy, qimirlama. Qo'lingni ko'tar. Kapitan, bu sizmisiz? Siz sovuqlik iblisimisiz? Voy sochni bos qil. Buni tugatish vaqti keldi. Bir necha soniya o'tib, barcha do'stlaring muzlab qoladi. Unday qilishinga yo'l qo'ymaymiz. To'xtatishga urinib ko'r. Uni to'xtatishning yagona yo'li ortidagi radiozitni neytrallashtirish. Olg'a. Yo'q, Xloya! O, yo'q, Gektor, do'stim. Qo'lingizdan kelgani shumi? Xafsalam bir bo'ldi. Very disappointed. Mia? Hoy, sovuqlik iblisi. O'zingga munosib raqib bilan kurash. Ya'ni men bilan. Sizga aloqasi bo'lmagan ishga aralashmang, malika. Men do'stlarimni himoya qilyapman. Hozirroq bas qilishingni buyuraman senga. Menga buyruq berasizmi? Siz yolg'izsiz. Singlimni unutding, chog'i. Iqtidorli aktrisa emassiz, malika. Agentlik bu hududdagi butun aloqalarni uzgan. Hech kim bilan bog'lana olmaysiz. Istagan narsangni o'chir. Meni o'z aloqa kanallarim bor. Mana. Kanallarmi? Juda ta'sirli. Barcha opa-singillaringiz kelib bo'ldimi? Ular nima qilishyapti? Boshqalarni kutishyapti. O'zi qancha opa-singillaringiz bor? Mingta. Bu yerda ming asalarimiz. Opa-singillarim, to'xtang!
Joyingizdan qimirlamang. Aks holda otib tashlayman. Kapitan, shoshmang. Yovuz ishlarni qilishingizdan avval sizni Melissa bilan tanishtirmoqchiman. Qanday? Qanday qilib tirik qolding? Doktor. Ha, doktor meni hayotimni saqlab qoldi. U juda ham yaxshi. Doktor, ishlashiga ishonchingiz komilmi? Boshqa choramiz yo'q. Siz buni uddaladingiz, doktor. Uyg'ondingmi? O'zingni qanday his qilyapsan? Yaxshiman. Hammasi joyida. Boshqalar qayerda? Xavotir olma. Ularning bari tirik va shu yerda. Soching tartibsiz bo'lib ketibdi. O'zingni o'rintirma. Damingni ol. Vladimir, rahmat. Bizni sen qutqarding. Qarzimni uzdim, Mayk. Gepardning ortidan quvib, ko'p zarar yetkazgan edim. Endi oramiz ochiq. Yo'q, yo'q. U jiddiy jarohatlangan. O'ziga kelish kelmasligi noma'lum. U nafas olmayapti. Yo'q. Yo'q. Yo'q, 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 Gektor. Yo'q, ey. Sen meni tashlab keta olmaysan, do'stim. Boshimizdan o'tgan shuncha ishlardan so'ng unday qilma. Bo'la qol. Bo'lsang-chi. Tinchlan, Vladimir. Men urinib ko'rdim. Ko'zingni och, Gektor. Sen bilan birga serial ko'rishga ham roziman. O'yinlar o'ynaymiz, birga o'tirib pitsa yeymiz, hatto to'rt bo'lak pishloq ham. Seni ham, seni masxara qilmaslikka va'da beraman. O'zingga kel, do'stim. Sen menga keraksan. Tursang-chi. Sen nimalar deding? Yaxshi eshita olmadim. Gektor, sen tiriksan. O'zimni mittigina qo'rqmas qahramonim. Nimani o'tkazib yubormadimmi? Yo'q, endi boshlanyapti. Mia super yulduz bo'libdi. Shundaymi? Ha, Gektorni kimdir ko'rdimi? Hozir taqdimotni o'tkazib yuboradi. Men ko'rmadim. Miani ham ko'rmadim. Ha, bu g'alati. Xayrli kech, Mia. Siz filmning bosh qahramonisiz. Barcha josus rolini juda ishonarli qilib ijro etganingizni gapiryapti. Aytingchi, bu tug'ma iqtidormi? Aslida menga haqiqiy josuslar bilan ishlash baxti nasib etgan. Haqiqiy josus deganda kimni nazarda tutyapsiz?
Yetar, unga qo'ng'iroq qilaman. U qanday qilib miyaning taqdimotini o'tkazib yuborishi mumkin? Juda g'alati. Uning ahmoqona musiqasini eshityapman-u, o'zini ko'rmayapman. Vladimir, musiqa. Nima? U televizordan kelyapti. Kimdir telefonini o'chirishni unutgan ko'rinadi. Alo, Vladimir. Gektor, qayerdasan? Miyani televizorda ko'rsatishyapti. Vladimir, meni ko'ryapsanmi? Salom, bolalar. Miya taqdimot paytida unga qo'riqchilik qilishini so'radi. Hozir sizning eng yaqin do'stim qo'ng'iroq qildi. U hozir bizni tomosha qilyapti. Voy voy. Buni qarang. Bu yerda yangi sevgi qissasi boshlanganga o'xshaydi. Ha, faqat o'sha yerda deb o'ylaysanmi? Menimcha bu yerda ham boshlandi. Телеканалыда өзбек тілге оғырылды. Дубляжды артистлардан Самандар Хамрақолов, Рано Алимова, Валижан Шамсиев, Акбар Атамухаммедов, Джахангир Йолдашев, Мамурджан Халмедов, Хамда Дилфуза Шоназарвалар овоз берішті. Режиссер Фурқат Бабаджонов, режиссер ёрдамчиси Дилафруз Саидова, монтаж устаси Зарнигор Акбаралиева, тарҷимон Мутабар Асадова, мухаррир Хосият Раҷабова. E'tiboringiz uchun rahmat. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.